Xo'p, do'stlar, bo'lmasam darslarni davom ettiramiz. Bugun sizlar bilan ko'radigan narsamiz file permission and ownership, ya'ni ruxsatlarni ko'rib chiqamiz. O'tgan darsda sizlar bilan user va gruppalar ko'rib chiqqandik. Endi fayllarga permissionlarni, ya'ni egalik huquqlarini ko'rib chiqamiz. Xo'p, umumiy holatda Linuxda har bitta papka va faylni o'zini egalik huquqlari bor. Ya'ni egasi, ya'ni kim tomonidan yaratilgan, qachon yaratilgan, vaqt soati va hokazo bor. Ya'ni bular egalar ownership deyiladi. Bular hozircha 3 xil usulda, ya'ni 3 xil ko'rinishda bo'ladi. 3 ta egalik bor. Ya'ni birinchisi user, ikkinchisi group, uchinchisi author hisoblanadi. Ya'ni qolgan foydalanuvchilar, ya'ni guruhlar, userning o'zi, biron bir user, guruhlar va boshqa tizimdan foydalanuvchilar hisoblanadi. Ana endi birma-bir bularni ko'rib chiqishimiz mumkin. Misol uchun ls-l qilib bemalol biz bu yerda umumiy userlarni permissionlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Xo'p, ko'rishimiz mumkin. Bu yerda shu ko'rinishda turibdi. Endi bir qator tushuntirib o'taman. Mana shu narsa bu permission hisoblanadi. Bu ichidagi bor fayllar bu user va bu qaysi guruh tegishli ekanligi, bu hajmi, bu qachon yaratilganligi, sanasi, vaqti va faylning o'zi hisoblanadi. Ana endi birma-bir ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchisi D turibdi. Bu nimani anglatadi degan bo'lsa, directory, ya'ni mana bu narsa bu directory, ya'ni folder bo'lganligi uchun bu D holatda turadi boshi. Agar fayl bo'ladigan bo'lsa, .json, .html, .py, boshqa bo'ladigan bo'lsa, bu holatda bu minus bilan boshlanadi, ya'ni faylligini bildirish uchun. Xo'p, yana xullas kelam shu. Endi keyingisini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu 3 ta nima? Bu 3 ta birinchisi userga taalluqli bo'lgan permission. Bu 3 ta bo'ladigan bo'lsa, guruhga tegishli va bunisi authorga tegishli permissionlar hisoblanadi. Ana endi birma-bir ko'rib chiqamiz. Misol uchun mana shu bitta fayl yarataylik. touch kalish.txt degan fayl yaratdim. ls ko'rishingiz mumkin. Bu yerda kalishda, ya'ni qanaqa huquq bor? Ya'ni bu birinchi faylligini ko'rsatyapti. Birinchisi read, ya'ni o'qiy olish xususiyati bor foydalanuvchi va write qila oladi. Uchinchisi bu execute bo'ladi, ya'ni dastur shaklida ishga tushirish. Ikkinchisi guruh uchun xuddi shunaqa holatda va qolgan hozir foydalanuvchilar. Endi bu narsani xohlasangiz mana shunaqa 3 ta bo'ladi. Ko'rib turibsizlar. Endi kelib debdi yana ko'rib chiqamiz. Xo'p, shunaqa, ya'ni tushuntirgandek bu read, w write, x bo'lsa execute holatda bo'ladi. Bularni ko'rdik. Bu l bu simvolik ko'rinishda bo'ladi. Tak, ana endi kelib chmod bilan permissionlarni turli xil o'rnatishlarni ko'rib chiqamiz. Misol uchun chmod orqali biz permissionlarni olib tashlashimiz yoki qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Bu chmod misol uchun userga qo'shamiz, execute qilib qo'yaman. Bu executable, ya'ni dastur sifatida ishga tushirish uchun bo'lgan permission hisoblanadi. Xo'p, undan keyin biz faylning nomini berib olamiz. kalish.txt. Endi ko'radigan bo'lsak, bu yerda mana kalishga executable qo'shildi, ya'ni x permission qo'shildi, ya'ni buni dastur sifatida ishga tushirib olishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun drop kalish qilib buni mana ko'rishingiz mumkin, ishga tushirib olsak bo'ladi. Endi buni olib tashlash qanday bo'ladi deymiz. User -x qilib turib kalish.txt qiladigan bo'lsam, ko'rishingiz mumkin, buni rangi ham o'zgarib qoldi. Endi /kalish qiladigan bo'lsam, shu mana ko'rib turibsizlar, bu yerda permission denied degan yozuv chiqyapti. Ya'ni biz bundan, ya'ni executable qilib foydalana olmaymiz. Yana nima? User, misol uchun userdan olib tashlaymiz read, ya'ni o'qiy olish xususiyatini olib tashlaymiz. Read va kalish.txt. Ko'rishingiz mumkin, ana read yo'qolib qoldi bu yerda. Endi cat kalish.txt qiladigan bo'lsam, bu yerda ko'ryapsizlar, permission denied deb yozuv chiqyapti. Ya'ni permission, ya'ni ruxsat yo'q. Hozir mana shu sayt degan foydalanuvchi buni o'qiy olmaydi. Sabab permissionni olib tashladim. Bu guruhlarda ham xuddi shunaqa holatda bo'ladi. Chmod, misol uchun
userdan olib tashlaymiz nimani write, ya'ni yoza olmasin va kalishga nano kalish qilib turib nano ko'rib turibsizlar, mana error reading kalish permission denial deyapti, ya'ni readingga o'qiy ham olmaydi va bunga yoza ham olmaydi, ya'ni saqlay olmaymiz. Tushunganlaringizdek. Xullas kalom shunaqa. Mana endi misol uchun buni chmod qilib permission berishni boshqacha, ya'ni guruh uchun guruh qilamiz, misol uchun rate olib tashlaymiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda guruh uchun ham rate olib tashadi. Hokazo shu ko'rinishda davom etadi. Hozir uchun prosta shunchaki bu yerda G emas, buni O qilib qo'yamiz, bo'ldi. Ya'ni hozir uchun ham olib tashlaydi. Hozir bu yerda nima bo'lganligi uchun read olib tashlasak, ko'rishingiz mumkin, yo'q bo'lib ketdi. Faqatgina hozir gruppani o'zida read xususiyati qoldi. Mana shu faylga nisbatan. Xo'p, ana endi permissionlarni biz sonlar orqali ham berishimiz mumkin bo'ladi. Bu qanday bo'ladi degan bo'lsak, numeric format bo'ladi. Ya'ni 4 bu read bo'ladi, W bo'lsa 2 bo'ladi, execute bo'lsa bu 1 bo'ladi. Buni birdaniga qilib ketiladi, ya'ni qo'shib ketiladi. 4 2 1 qiladigan bo'lsak, bu 7 bo'ladi, 7. Ya'ni 3 ta 7 qiladigan bo'lsak, misol uchun chmod 777 qilib turib kalish nuqta txt qiladigan bo'lsam va e'lon qiladigan bo'lsam, bu yerda ko'rib turibsizlar, ya'ni hamma foydalanuvchiga birdaniga hamma permissionlarni berdi. Ya'ni bu 3 ta 7 ni holatiga nisbatan, misol uchun 700 qilaman. Chmod 700 qiladigan bo'lsam va kalish.txt e'lon qiladigan bo'lsam, hozir ko'rib turibsizlar, mana birinchi 7 bu user uchun 3 ta permissionni berdi, ya'ni read, write, execute deb berdi. Qolganlariga 0 qilib qo'ydi, ya'ni 000 bo'lib qoldi. Agar men chmod 000 qilib kalish.txt qilsam, e'lon qilsam, bu yerda ko'rib turibsizlar, hammasi 0 holatiga o'tib qoladi. Chmod 777 qilib turib kalish.txt qilsam va e'lon qilsam, bu yerda ko'rib turibsizlar, hamma permissionni berib qo'ydi. Tak, hozircha permission bo'yicha shunaqa. Bu yerda yana nima bor? Egalik huquqlarini o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun chown new user, ya'ni user nomini yozib turib file.txt, ya'ni chown. Bu yerda ko'rib turibsizlar, mana u kalish Sadi tomonidan yaratilgan. Men shuni endi root tomonidan yaratilgan qilib qo'yishim kerak. Chown. Bu yerda nima qilaman? Root, ya'ni root tomonidan yaratilgan bo'lsin. Qaysi kalish.txt. Tak, not permitted deyapti, ya'ni ruxsat yo'q, bu yerga sudo berib olishim kerak. Kali berib turib e'lon qilsam, ko'rib turibsizlar, bu yerda kalish mana root userga o'tib qoldi. Endi misol uchun birdaniga guruh bilan user bilan guruhni o'zgartirishim uchun chown 2 nuqta sudo chown 2 nuqta, misol uchun bu yerga ikkinchisiga guruhning nomini yozib qo'yaman, ya'ni root guruhiga tegishli bo'lsin. Ko'rib turibsizlar, mana root guruhiga ham taalluqli bo'lib qoldi. Xuddi shunaqa holatda bemalol buni o'zgartirib, o'zlaringiz permissionlarini qo'shib, olib tashlab, turli xil amallar bajarsangiz bo'ladi. Hozirgi sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi.